yordam berishinglarni so'rayman. Iyun oyida yana qayta operatsiyasi uchun. Assalomu alaykum azizlar. Sizlarga bir iltimos bilan yordam so'rab chiqyapmiz. Shu o'g'lim tug'ma qon tomir kasalligi varikoz malformatsiyasi bilan og'rib keladi. Tug'ilgandan beri bu narsa o'sha qo'l-qo'lida bor, oyoqlarida bor. Ko'rsatmagan doktorimiz qolmagan. Moskva davlatiga ham tibbiy xulosalarni, ma'lumotnomalarni jo'natganmiz. Lekin ular operatsiya qilishga imkoni yo'q bu davlatda deyishgan. Keyin biza shu yerda surishtirib ukolni har xil lazer terapiyalar qildirganmiz, lekin foydasi bo'lmagan. Doktorlar ham garantiya bermayman deyishgan. Keyin 2023-yil Turkiya davlatida, shu Istanbul shahrida Mediapark kasalxonasini topganmiz va o'sha yerga borib avgust oyida operatsiya qildirganmiz. Ular lekin aytishgan, har 3 oyda tomirini bo'yladik, katta kelgan tomirini bo'yladik, har 3 oyda qanaqadir ukol bor ekan, skill terapiya nomli ukol bor ekan. O'shani olishingiz kerak har 3 oyda. Olmasangiz bo'lmaydi. Bu narsa keyin 15 yoshdan keyin qolib ketadi deyishgan. Lekin bizani mablag'imiz to'g'ri kelmaganiga, sharoitimiz to'g'ri kelmaganiga biz Turkiya davlatiga bora olmaganmiz. Surishtirib, shu yerda lazer klinikasida o'sha ukolni topib qildirganmiz. Lekin foydasi bo'lmadi. O'g'limga ta'sir qilmadi. Battar bo'lsa bo'ldi, lekin foydasi ta'sir qilmadi. Oxiri charchab